bugungi darsimizda tieflo dasturini operatorlari haqida gaplashamiz ya'ni tieflo oynasiga kirib olaman ya'ni tieflo o'zini tanlab modifikatorlarni ichidan open editor funksiyasini bosamiz open editor funksiyasini bosganimizda bizga yana bitta oyna ko'rinadi bu tiefloa asosiy operatorlarni ishlatadigan oyna hisoblanadi va pastki qismda bizda operatorlar joylashgan ya'ni pastk qismda juda ham juda ham ko'p operatorlar joylashgan biza bu operatorlarni o'xshatsak bo'ladi xuddiki bir notalarga musiqada yetti dona nota bo'ladigan bo'lsa biz chaladigan musiqiy asbobimiz masalan pianino bo'ladigan bo'lsa sakson sakkizta klavishlardan iborat bu klavishlar orqali va notalarimiz orqali xohlagancha musiqa yaratishimiz mumkin bo'ladi xuddi shunaqa tieflo operatorlari biza o'zimiz xohlagan ijodiy mahsulotni chiqarib berishga yordam beradi ya'ni bu har bitta operatorlar bo'yalgan ya'ni o'zini bir ma'lum bir qismlarga bo'lingan ma'lum bir kategoriyasi bor shu kategoriyalar bo'yicha operatorlarimizni ajratib olamiz ya'ni birinchi yashil turdagi operatorlarimiz bizada asosiy tug'ilish vazifasini bajaradigan operatorlarimiz hisoblanadi ya'ni masalan biror obyekt tug'ilsin deb belgilamoqchi bo'lsak bu yerdan bers operatorini olib ishlatamiz undan keyingi qismda bizaga alohida massalari bilan ishlaydigan pozitsiyalarni qabul qiladigan va obyektlarni maxsus o'zini belgilaydigan operatorlar qismi hisoblanadi bu qismlarni ichida fizikalarni ham berishimiz mumkin bo'ladi ya'ni keyingi bo'limimiz bizda yashil och yashil rangdagi alohida operatorlarimiz bu operatorlar bizga ko'proq obyektlarni target qilish uchun kerak bo'lishi mumkin obyektlarimizni fizikasini yana ham kuchaytirib beradi va keyingi bo'limimiz bizda material qismi ya'ni obyektlarimizni rangi bilan ishlaydigan alohida operatorlar hisoblanadi va bundan tashqari sindirib beruvchi operatorlar ham qo'shilgan undan keyin alohida och qizil pushti rangda belgilangan operatorlarimiz bizaga fizikani yana ham kuchaytirishga yordam beradi va undan keyingi qismida aktyorlar qismi boshlanadi obyektlarimizni aktyor sifatida ishlatishimiz mumkin bo'ladi va undan keyingi qismlarda qo'shimcha operatorlar vaqti bo'yicha ishlaydigan sariq operatorlar va shu bilan birgalikda test o'tkazishimiz uchun kerak bo'ladigan operatorlar hisoblanadi masalan birorta obyektni biza devorga urilgan vaqtida yana parchalanib ketishi uchun yoki biron narsaga tegganini his qilish uchun shu sariq operatorlarni ishlatamiz va undan keyin display bizada obyektlarimiz ko'rinishi uchun har doim bizaga display operatori kerak bo'ladi bundan tashqari eng oxirgi qismda vdb degan qismi bor bu ko'proq tutunlarni o'ziga tortib olish uchun ishlatiladigan alohida operatorlar hisoblanadi birinchi boshida ishlatib ko'ramiz ya'ni burs burs operatorini ishlatamiz ya'ni buni operatorimizni ishlatishimiz uchun sichqonchani chap tugmasi orqali ushlab turib tie flowimizni orta qismiga tashlaymiz shunda bizada alohida event hosil bo'ldi ya'ni bironta hodisa qilmoqchi bo'lsak o'shu eventni o'ziga tushib beradi va shu bilan birgalikda cdma dasturini nol nuqtasida gridimizni o'rtasida nuqta paydo bo'ladi buni o'chirsak yo'q bo'ladi ya'ni obyektimiz tug'ilishni boshladi faqat nol nuqtada hosil bo'ladi va pastki qismda bizda timeline bor timeline bu timeline orqali biz obyektlarimizni qanaqa animatsiya bo'ladiganini ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi timelineni suradigan bo'lsak o'ngga chapga ya'ni o'ng tarafga qarab boravergan sari bizda alohida kok chiziq paydo bo'lishni boshlagan bu chiziq bizda simulyatsiyani kh uchun kerak bo'ladi kesh deganda biza ya'ni kompyuter hisoblab shu obyektni kompyuterni diskiga yozib qo'yishini tushunsak bo'ladi ya'ni harakatini o'qib oladi o'sha vaqtda keyin orqa tarafdagi kok liniyani ichida qotmasdan kompyuterimiz o'ynab beradi animatsiyalarimiz endi burs funksiyasini ichidan ko'rib chiqamiz ya'ni burs burs ustiga bosganimizda yana alohida kichkina oyna ochilib beriladi bizarga o'ng tarafda bu yerda start and va total qismlari belgilangan ya'ni start noldan yuzgacha bo'lgan fremlarda ya'ni fremlarda hisoblaymiz har bitta o'tqazgan nuqtamiz fremlarda hisoblanadi inson ko'zi bir soniyadada yigirma beshta yigirma to'rtta fremlarni ko'rishga mo'ljallangan bo'ladi bu Bo orqali biz bir sekundlik animatsiyani ko'ra olishimiz uchun yigirma beshta frem o'tishi kerak bo'ladi yuzta freym bo'lganda bizada to'rt sekundlik animatsiya hosil bo'ladi ya'ni noldan yuzgacha bo'lgan frem oralig'ida ikki yuzta bizada partikllar tug'ilsin deb belgilanyapti ikki de. e, yuzta qo'rqmasdan buni sonini oshirib ishlashimiz mumkin bo'ladi ya'ni partikullar o'zi aslida juda ham yengil hisoblanadi endi eventlardan biz bunga qanaqadir pozitsiya berishimiz mumkin ya'ni abyektlarimizni qaysidir joydan tug'ilishini ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi shuning uchun alohida birorta obyekt olib olaman istalgan obyekt bo'lishi mumkin men choynakni tanladim ya'ni shu choynagimiz ustida obyektlarimiz tug'ilishini xohlasak bizga endi yana bitta operator kerak bo'ladi bu position object ya'ni bizada yashilni ishlatib bo'lganimizdan keyin birdaniga ko'kka qarab o'tamiz bu yerdan position object funksiyasini topamiz ya'ni bizda operatorimiz position object buni ham ushlab turib eventimizni ichiga joylashtiramiz har bitta obyektlarni ya'ni operatorlar ichkarisiga tiqadigan bo'lsa, eventlarni ustimiz tushib qolishiga e'tiborli bo'linglar ya'ni biz qanaqadir operatorni ushlab turib ichkariga tashlaganimizda operatorlarimiz o'chib ketib qolishi mumkin bo'ladi bizga hozircha bitta dona objektimiz yetarli position objectimizda endi xususiyati bor position object ya'ni faces turibdi yuza qismida paydo bo'lsin shu obyektla deilgan. Yani. lekin position object ichiga kirganimizda yana alohida oyna ochilib berdi position object qismida biz bu listga alohida ro'yxatga qo'shib koş qo'yishimiz kerak bo'ladi obyektimizni ya'ni position object pastki tarafda pick funksiyasi turibdi Pick qilib ya'ni tugmasini bosib obyektimiz ustiga bosadigan bo'lsak obyektimiz belgilanadi va belgilagan vaqtimizda mana tepada choynigimiz objekt qismida paydo bo'ldi va timelineni suradigan bo'lsak bizda alohida nuqtalar paydo bo'lishni boshladi ya'ni noldan yuzgacha bo'lgan fremlarda ikki yuzta nuqta paydo bo'ldi choynaklarimizni yuza tarafida endi choynigimizni xususiyatlarini ham ko'ramiz ya'ni position object qismimizda bizda faces qismi belgilangan ya'ni locationda faces qismi belgilangan buni klaviatoriyamizni f uch tugmasini bosib ko'rishimiz mumkin bo'ladi ya'ni faqat yuzalarida joylashgan obyektlarimiz yanayam yaxshiroq ko'rib olishimiz uchun bers funksiyasidan ko'paytirib qo'yamiz mana yuza qatlamida obyektimiz joylashgan partikllarimiz yopishib olgan endi position objectdan facelaridan biza locationni belgilasak yana ham ichida juda ham ko'p qismlari paydo bo'ladi ya'ni pivot qismi bor ya'ni og'irlik markazi qayerda turgan bo'lsa o'sha qismga yig'ilib olishni boshlaydi ya'ni og'irlik markazi biza ko'rib turgan x y z o'qlarimizni o'rtasida turibdi va bu pivot qismida joylashgan bo'ladi undan tashqari vertex verteksaga belgilasak obyektlarimizni har bitta nuqtalari birlashgan qismida bizaga alohidadan paydo qilib beradi keyingisi faces faces bu yuzalarda joylashadi ya'ni yuza qismida joylashadigan yani obyekt bo'ladi undan keyingisi selected vertex agar biza obyektimizni edit poliga o'tqizib birorta qismni o'zini belgilasak biror bir individualьniy biror qismini belgilasak selected funksiyasi yonadi ya'ni selected faces belgilab qo'yadigan bo'lsak mana shu qismni o'ziga yopishib oladi bizani partikllarimiz endi partikllarimizni yana joyini o'zgartirmoqchi bo'lsak obyektni boshqa joyini belgilashimiz o'zi yetarli bo'ladi va edit polidan chiqib ketganimizda ham shu qismlarni o'zida partikllar yopishgan holatda ko'rishimiz mumkin bo'ladi e, bundan tashqari bizada egelari ya'ni qirralari qismi bor va pastda volum qismi bor volum qismi obyektimizni yani endi ichki tarafida bo'sh bo'lgan qismlarida ham paydo bo'lishni yani boshladi ichki tarafiga kiradigan yani bo'lsak choynigimiz bo'shliq emas ichki tarafida ham qanaqadir yani obyektlar hosil bo'lishni boshladi buni tekshirib ko'rish yo'li partikllarimizni yana ham oshiramiz bosh qismini Yani ko'rib turganimizdek obyektimizni ichki qismlarida ham paydo bo'lishni boshladi volumemas agar faces qilganimizda faqat yuza tarafida paydo bo'ladi ichki qismiga kirganimizda obyektlarimiz yo'q bo'lib qoladi partikllarimiz yo'q bo'lib qoladi partikllarimizni sonini kamaytirib qo'yamiz chunki keyingi operatorimiz bizda ancha og'ir hisoblanadi keyingi operatorimiz bu shape ya'ni obyektimizga shakl beramiz endi shape operatori bizda shakl berish uchun ishlatiladi ba operatorimizni ham ushlab avantimiz ichiga tiqib qo'yamiz ya'ni shape operatori bizda shakl berishni boshladi faqat bizda yana bitta de... kichkinagina muammosi bor bu display ya'ni eng past qismida birinchi marta xohlagan obyektimizni olib kiradigan bo'lsak display hosil qilib beradi ya'ni display bizada bu partikullar sistemasini d max dasturiga asosiy oynasiga shakl sifatida chiqazib beradigan alohida operator hisoblanadi bu operatorni yengillashtirish uchun bizda display mod small dots qismi belgilangan ya'ni bu small dot emas bizga geometriya shaklida turgan bo'lsa obyektlarimiz shakllar olishi boshladi ya'ni displaydan o'zimiz keraklisini tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi masalan large dot ko'p ishlatiladi va shu bilan birgalikda shakllarni biz alohida rangini belgilashimiz mumkin Displayning yonida alohida rangli yumaloq turgan bo'ladi o'sha yumaloqni ustiga bitta bossak hozirgi partikllarimizni rangini ko'rsatadi biz buni o'zimizga ko'rinarli shaklga keltirib olishimiz kerak bo'ladi displeyimizda obyektimiz joylashdi ko'rib turibmiz big dotmas bizaga geometriya jəmitri kerak geometriyani bosib qo'yamiz obyektimiz xuddi shu shaklda hosil bo'ladi endi shape qismiga o'tib olaman shape va tepada shape list degan qismi bor biza ixtiyoriy obyektni xuddi pozitsiyani ko'rsatganimizdek ya'ni position orqali joylashuvini ko'rsatib yuborgan edik xuddi shunaqa bu yoq'ga ham xohlaydigan bo'lsak birorta shaklni chizib shape ichiga add selected qilib qo'shib qo'yishimiz mumkin bo'ladi ko'rib turganimizdek choynaklar va uchburchak shakllar hosil bo'ldi tepa qismda uchburchak shakllarni triangl qismini undan keyin remov qil bo'ladi yana bitta narsani esimizdan chiqarishimiz kerak emas shap shakli ishlatilayotgan vaqtda yoki birorta element tanlangan bo'lsa pozitsiyasida uni oldindan o'chirib yubormasdan yangi obyektni qo'shib olib undan keyin o'chirib tashlash yaxshi natija beradi sababi ba'zida shunaqa holatlar bo'ladi obyektimiz yo'q bo'lib qolishi mumkin ya'ni nuqtalarga aylanib okay. qoladi yoki plyus belgilik liniyalarga aylanib qoladi bunaqa vaziyatda ham agar simulyatsiyamiz o'xshamay qolsa simulyatsiyamizni qayta amalga oshiradigan tugma bor mana tepa qismda ikkita te strelka turibdi qarama qarshi shuni bir marta bossak yana joyiga qaytadi shaklimizni mana ovoldi choynaklar va pastk qismga tushamiz pastk qismda yana alohida sozlamalari bor sozlashimiz uchun ya'ni bizga kerak bo'ladigani distribution qismida size kerak bo'ladi ya'ni size bizada obyektimizni shakli hisoblanadi max dasturidagi tiflow dasturi yonida turgan obyektni masalan shapga olib kirgan vaqtimizdagi haqiqiy o'lchamni olib kirishga harakat qiladi biza shu shaklni xohlaganimizcha partikllaga aylantirib olgandan keyin o'zgartirishimiz mumkin masalan yuz turibdi foizda buni ellik foizga o'girib o'zimizga kerakli bo'lgan natijaga erishishimiz mumkin bo'ladi va past qismda variation funksiyasi bor variation bu bo bizaga har xillikni ta'minlaydi masalan ikkita choynak bor bu bo choynaklar bir biridan -bir o'lchami bilan farq qiladi xuddi shu narsani bizaga variation funksiyasi beradi ya'ni ellik foizli obyektimizni 15 besh foizga bir birdan farqlansin deb belgilab qo'ydik xuddi shu yo'l orqali xohlaganimizcha yana obyektlar qo'shib ketishimiz mumkin bo'ladi shape shapimizdan obyektimizni ko'rsatamiz ya'ni tanlab select funksiyasini bosamiz obyektlarimiz avtomatik tarzda choynigimizni ustiga tushishni boshladi va silindrimizni o'zini tanlab distributionga o'tamiz va sazdan o'lchamlarni to'g'irlab olishimiz mumkin bo'ladi variation funksiyasini qancha ko'p tepa pastga ko'tarib to'g'irlasak ya'ni yuz foizgacha ham bo'lishi mumkin bu ya'ni qaysidiri umuman yo'q va eng maksimal darajada o'sib chiqqan shaklda bo'ladi endi ko'rib turganimizdek obyektlarimiz 100 gacha bo'lgan qismda 300 gacha ko'paytirilgan ya'ni choynagimiz va silindrimiz bizda umumiy soni 300 yuztaga teng va bular animatsiya shaklida 0 dan 100 gacha bo'lgan fremlarda tug'ilib beradi endi yana keyingi o'rganadigan operatorimiz bu force bo'lishi mumkin force bu operator bizda o'zini nomi bilan tortish kuchini hosil qilish uchun kerak bo'ladi masalan obyektlarimizni hosil qilib olganimizdan keyin force tugmasini bosib qanaqadir funksiya qo'shishimiz mumkin bo'ladi masalan gravitatsiya ya'ni gravitatsiya shamol har xil bombalarni portlashlari d max dasturini o'zini standart funksiyalarini ichiga alohida yozib qo'yilgan ya'ni kredt bo'limida biza warps qismiga o'tib bu qismdan o'zimizga kerakli bo'lgan hodisani tanlashimiz mumkin masalan gravitatsiya ortaga o'zini alohida rasmini chizib olamiz va force hozir hech qanaqa ta'sir qilmayapti forceimizga pik qilib ko'rsatib qo'yishimiz kerak gravitatsiyamizni shunda obyektlarimiz tug'ilishni boshlagandan gravitatsiyaga bo'ysunib yerga tushib ketishni -ke boshladi mana va bundan tashqari gravitatsiyani o'zimiz xohlaganimizcha boshqarishimiz mumkin ya'ni forse strangh bor ya'ni pasti qismdagi gravitatsiyada masalan yarimigacha kamaytirsam gravitatsiyamiz kamroq ta'sir qilishni boshladi yana ham kamaytiramiz va ko'radigan bo'lsak masalan qor parchalarini yog'adigan bo'lsa har xil qog'ozlik narsalarni uchirmoqchi bo'lsak gravitatsiya baribirga ham kamroq ta'sir qilishni boshlaydi endi bizada bu shamol qo'shsak bo'ladi vand shamolimizni chizgan vaqtimizda tepaga qarab yo'nalgan bo'ladi biza xohlasak yon tarafga qaratib qo'yamiz ya'ni shu chiziq qayerga qarab turgan bo'lsa oldi tarafidagi ko'rsatkich belgisi shu tarafga qarab shamol esib beradi ya'ni vayntimizni ham kuchi belgilangan va forsdan pik qilib shamolni ko'rsatamiz shunda mana shamol esishni boshladi faqat juda yam qattiq shamol bo'lishni boshladi buni yana kamaytirib qo'ysak sekinroq shamol bo'lishni boshlaydi va shu bilan birgalikda uchib ketayotgan obyektlarimizni yo'nalishini ham shamolni o'zgartirish bilan o'zgartirishimiz mumkin ya'ni qaysi tarafga qarab shamol esishini ko'rsatamiz va shu bilan birgalikda shamolimizni ham xususiyati bor o'zini alohida vantmiz turbulens xususiyati bo'ladi har doim ya'ni shamol bir esa bir esmagan vaqtda o'zini kuchini to'g'ri ko'rsatishni boshlaydi bo'lmasa gravitatsiyadan ko'p ham farq qilmaydi ko'rib turganingizdek turbulens qo'shdim obyektlarimiz bitta chiziq bo'ylab yurmayapti yon atroflarga sachrab uchib ketishni boshladi bundan tashqari gravitatsiya bilan forsimizdan tashqari fors qismini o'zida alohida o'zini gravitatsiyasi masalan pastga yoki tepaga yo'nalgan gravitatsiyasi yonalga bor shu qismdan foydalanishimiz mumkin agar xohlasak va pastki qismda vaynd qismi bor ya'ni shamol biz bu yerdan hech qanday shamolni qo'shmasdan turib bemalol shamolni boshqarishimiz mumkin bo'ladi masalan kerakli o'qni tanlaymiz qaysi o'qqa qarab yurish kerak bo'lsa masalan y o'qiga nisbatan shamolni ta'sirchan qilib qo'ydik va bundan tashqari pastroqda bizada build in noise qismi bor ya'ni obyektimizga bu trulenslik xususiyatini beradi ya'ni biza buni kuchini oshirsak obyektlarimiz har tarafga uchib chiqishni boshlaydi bitta yaxshi tarafi bu buyoqdan ishlatish ya'ni vaynni o'zini ichki tarafida bir emas ikkita alohida shamoli bor perlinlarni noislarni alohidadan qo'shishimiz mumkin bo'ladi mana bu yoqda ko'rib turganimizdek ya'ni qanaqadir nozikroq shakllarni bemalol chiqarishimiz mumkin lekin shunaqa vaziyatlar bo'ladi ko'pincha o'zini standart qismidagi shamolni ishlatgan yaxshiroq bo'ladi ya'ni xuddi shunaqa kerakli joyga esishini belgilashimiz uchun ya'ni avtokey funksiyasini yoqib qo'yib shamolni har tarafga sochilishini o'xshatishimiz mumkin bo'ladi va forsmizdan masalan o'zini shamolni o'chirib qo'yib turaman hozir va pik qilib yana qaytadan shamoln qo'shib yoraman va endi ko'ramiz boshida sal vaqt o'tkazib qo'yaylik mana chapga ketayotgan obyektlarimiz keyin o'ngga qarab tushishni boshladi xuddi shunaqa effektlarni qilishimiz uchun kre bo'limidagi obyektlarimiz yordamiga kelsa o'zini standartlari tezroq osonroq yo'llari bilan chiqib ketadigan simulyatsiyalarimizda ishlatsak bo'ladi va bundan tashqari biza judayam ko'p ishlatamiz keyinchalik delat funksiyasini ya'ni delay alohida qizil bo'lib turibdi ya'ni on entry ya'ni kirgandan birdaniga partikllarimizni o'chirib tashlashni boshlaydi ya'ni buni tiymingida on event entry funksiyasi yoniq turadi ya'ni bu bizda particle age go o'tqizib masalan hech bo'lmasa o'nta fremga yashasin deb belgilashimiz mumkin bo'ladi shunda xuddi hozir ko'rganimizga o'xshagan vaziyat bo'ladi muna masalan 30 o'ttiztaga ko'tarib qo'ysak har 30 ta framgacha yashab beradi obyektlarimiz keyin yo'qolib ketishni boshlaydi buni ham variation qismi bor buni 20 yigirmatagacha ko'tarib qo'yishimiz mumkin obyektlarimiz bir biridan farqli ravishda yo'qolib ketishni boshlaydi ya'ni o'chirib yuboradi o'ttizta framga kelganda o'chiradi lekin bu o'ttizta fremga kelgandan keyin variation funksiyasi bor bu o'ttiztadan plyus minus yigirma degan ma'noni bildiradi ya'ni o'ninchi fremda ham o'lib ketishi mumkin elliginchi fremga borib ham o'lib ketishi mumkin bu partiklimiz xuddi shuni o'rtasida рандомный tanlab beradi ixtiyoriy tanlanishni amalga oshirib beradi shu sababli bizada obyektlarimiz bir tekis emas xuddi shunaqa chiroyli bo'lib yo'qolib borishni boshlaydi Yani bitt de, tiz -tiz yana bitta operator o'rganamiz bu bizada fizical operatorlarimizni boshlanishiga sabab bo'ladi bizada tez tez o'rganib ketadigan yana operatorlarimizdan spin spin ya'ni spin bu bizada aylanishga javob beradi masalan forcelarimizni o'chirib qo'ysak bo'ladi obyektimiz ustiga bitta bosib va ko'rib turganimizdek hozir hech -hı qanaqa qimirlash yo'q joyidan delet funksiyasini ham o'chirib turamiz va biz spin funksiyasini qo'shamiz ya'ni spin operatorimiz random uch d funksiyasi yoniq turibdi ya'ni qarasak bu turgan joyida aylanib berishni boshladi bu yana ham chiroyliroq effektlarni chiqarishimizga yordam beradi spin три spin uch d undan keyingisi bu slow slow modifikatorimiz bizda slow operatorimiz bor bu velocity qismida ya'ni tezlanishiga sekinlashtirib beradi bu besh foizlik qo'shimcha agar biz to'qson foizgacha chiqarsak obyektimiz juda ham sekinlashib qolishni boshlaydi Slow o'chirsak tezlashadi ya'ni slow bizda tezlik olgan vaqtida obyektlarimiz sekinlashtirib qo'yadi ya'ni slow qismidan o'n foizgacha tushiramiz va ko'ramiz Force da wind bor ya'ni shamol bor shu shamolda uchib ketishi ham yani sekinlashib qolgan agar slow o'chirsak mana bunaqa holatda tez tez uchib ketishi boshlaydi endi ko'rib turadigan bo'lsak obyektlarimiz bar hozir umuman bir birini sezmayapti va buni qanaqadir obyektlarga urilishini ham ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi shu sababli yana bir nechta operatorni xuddi shunaqa shaklda o'rganib chiqamiz bu uchun bitta playn yoyib olaman yerga va obyektlarimiz pastga tushishi kerak shu sababli forsimizdan gravitatsiyani kuchaytirib qo'yamiz mana va obyektlarimiz kelib obyektimiz yerga urilishi kerak bu yerda hammasi yerdan o'tib ketyapti buni ta'sir qildirish uchun bizga kollijin kerak bo'ladi ya'ni kollijinlarimiz bizada sariq rangda bo'ladi mana kollijinmizni obyektimiz ichiga qo'shamiz event nol biri ichiga colliin pik qilib endi yerni ko'rsatib qo'yamiz ya'ni bu yerda nima bo'ldi obyektimizni colligion funksiyasini yoqqan vaqtimizda partikllarimiz uchib kelib yerga urilishni boshladi va shu bilan birgalikda bir birlarini sezmayapti ham ya'ni choynaklar bunday bo'lishi kerak emas va yerimizni ham sezgani bilan unchalik yaxshi sezmayapti ya'ni collision Urlip, bose, bunu, obyekte, harbitte, çoğunik, yaki, bar yox, bu obyektlarni qaysidir ma'noda urilib to'xtashiga javob beradigan bo'lsa biz buni har bitta obyektni fizik obyektga aylantirib har bitta choynak yoki silindrimiz bir birini sezadigan funksiyani yoqib qo'yishimiz ham mumkin bu uchun bizga alohida fizik operatorlar kerak bo'ladi ya'ni bu yerdan physical shape operatorini olamiz Physical shape va eng past qismga tashlaymiz Ko'rilgan bo'lsak obyektlarimiz avtomatik tarzda juda ham qattiq urilishni boshladi va physicalimizda ham o'zini funksiyalari ishlab ketdi ya'ni bu funksiyalar physical shakliga ega ya'ni obyektni fizika beradi bo'ldi boshqa narsa qiziqmas bu yerda tafloni o'zini alohida sozlamalar qatlamida fizik x qismida bizga alohida gravitatsiyalar belgilangan shu gravitatsiyalarni o'chirib keyin obyektani ishlatsak choynaklarimiz ham bir birini sezishni boshlaydi ya'ni bir birini ichiga kirib ketib qolmaydi hech qaysi biri buni timelinimizda ozroq surib olib tekshirib ko'rishimiz mumkin bu yerdan o'zini haqiqiy gravitatsiyasini o'chirib qo'ydik shunda biza ko'rsatgan gravitatsiyalar ishlashni boshladi endi fizical shapmizda <coughs> ko'radigan bo'lsak obyektlarimiz yerga kirib ketmayapti o'zini me'yorigacha yetib to'xtashni boshladi shu orqali biz o'zimizga kerakli bo'lgan xohlagan effektlarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi bundan tashqari yana qo'shimcha judayam judayam ko'p bizada operatorlar bor bu operatorlarni kerakliklarni boshqa proyektlarimizda boshqa loyihalarni ishlayotgan vaqtimizda o'rganib ketganimiz juda yam foydali bo'ladi sababi har bitta operatorni xuddi shunaqa testlar orqali ko'rib chiqishimiz noto'g'ri bo'ladi buni o'sha qayerda qaysi vaziyatda ishlatish kerakligini ham yaxshilab o'rganib olishimiz kerak bo'ladi